Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishlikdan bosh tortgandan keyin Alloh taolo uni jannatdan haydab chiqardi. Fahbit minha fama takunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sag'irin. Bas jannatdan chiqqin, u yerda senga kibr qilishlik lozim bo'lmaydi, chiqqin albatta sen sog'irlardan, pastlardansan deb Alloh taolo xor qildi uni. Iblis mana shu o'rinda gunoh qildi, gunoh qilganligini tushundi, lekin tavba qilmadi. Balki o'jarligida davom etdi, chunki kibr bor ichini uning qalbida. Anzirni al ila yawmi yub'asun. Parvardigor meni qiyomatgacha o'ldirmagin. Ya'ni meni o'ldirmagin dedi. Innaka laminal munzarin, innaka minal munzarin. Albatta sen qiyomatgacha, ma'lum bir vaqtgacha o'lmaydiganlardansan degan Alloh taolodan o'lmaslik xatini olgandan keyin Allohga ahd berdi, so'z berdi. Hammani do'sti bor, dushmani borda nazarida. Birodarlar, shaytondan katta dushman bo'lmaydi. Shaytondan katta dushman bo'lmaydi. Iblis Allohdan mana shu muhlatni olgandan keyin, o'lmasligiga va'dani olgandan keyin aytdiki, seni to'g'ri yo'lingga o'tirib olaman. Mana shu odamni deb jannatdan quvildimmi? Mana shu odamni deb mana shu jannatdan chiqdimmi? Uni o'ng tomonidan, chap tomonidan, oldilaridan, ortlaridan kelib juda ko'pchiligini adashtiraman. Oqibatda odam farzandlarini ko'pchiligini va la tajidu aksarahum shakirin, juda ko'pchiligini shukr qilmayotganligini topasan dedi. Shayton gapiga javob beryapti birodarlar. Odamlarning ko'pchiligi Allohga shukr keltirmay yashayapti. Biz faqat ibodatni tushunmaylik shukr keltirish deganda. Allohning bergan kuniga rozi bo'lishlik shukr keltirishlik. Hattoki ko'pchilik namozxonlarimizda mana shu sifat kam topiladi. Namozini o'qiydi, shikoyat qilaveradi hayotidan. Issiq bo'lib ketdi, sovuq bo'lib ketdi, qimmat bo'lib ketdi, arzon bo'lib ketdi. Allohning bergan kuniga rozi bo'lib yashashlik shukrning kattasi emasmidi? Ibodatda qoyim bo'lish shukr qilishlik kattasi emasmidi? Shayton ana shu kundan boshlab jannatdan quvildi va Odam va alayhissalomga dushman bo'ldi. Alloh taolo mana shu so'zidan keyin ukhruj minha maz'uman madhura laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in. Jannatdan la'natlangan, xor, past bo'lgan holda chiqqin, senga ergashganlar bilan jahannamda to'lg'izaman deb Alloh ham va'da berdi. Innaka la tuxliful mi'ad deymiz duoda. Parvardigor sen hargiz va'dangga xilof qiladigan zot emassan. Ularni ovozlaring bilan, hiylalaring bilan, qo'lingdan kelgan hamma vositalar bilan chorlagin. Ularni mol dunyolarida, farzandlarida sherik bo'lgin, ularga yolg'on va'dalarni bergin. Shayton insonga faqat g'ururni, yolg'on, bo'lmag'ur narsalarni va'da beradi. Mana mol dunyosida, bola chaqasida sherik bo'lgin deyapti. Musulmon odamga sunnat bo'ladi. Ayoliga yaqinlik qilganda, ovqat yeganda Allohning ismini zikr qilishlik. Mana shu ikki o'rinda shayton siz bilan bizga sherik bo'ladi, birodar. Mana kattalarimizdan eshitardik. Semiz shayton bilan arvoh shayton uchrashib qolgan ekan. Kattalarimiz biladi buni. Birodarlar, bu Sahih Buxoriyda keladigan hadis ekan bu. Keyingi davrlarda bir ilmda aslidan uzoqlashib ketganligimizda rivoyat qatori qolib qolavergan ekan bu ma'lumot, lekin hadis ekan. Ana shu semiz shayton bilan oriq shayton uchrashadi hadisda kelishicha. Oriq shaytondan semiz shayton so'raydi, "Nimcha ozib ketding, nimcha to'zib ketding?" Ha, menga biriktirilgan odam deydi. Men biriktirilgan odam yeganda bismillah deydi. Qo'limdan ovqatim tushadi. Kiyganda bismillah deydi. Yalang'och qolaman. Uyga kirganda bismillah deydi, eshik tagida qolaman. A sen nimcha semirib ketding? Xuddi shuni aksi. Yeyotganda bismillah demaydi, tepa-teng yeyman. Kiyayotganda bismillah demaydi, tepa-teng kiyaman. Ayoli yaqinlik qilganda bismillah demay, tepa-teng sherik bo'laman deydi. Demak, birodarlar, bismillah eng kamida, bismillahirrohmanirrohim deyishga ja charchayotgan bo'lsa, eng kam qisqasi bismillah. O'zi har bitta o'rinda sunnat bo'lgan ma'sur duolar bor. O'sha yaqinlik qilayotganda, ovqat yeyotgandagi, ovqat yeyishdan oldin, yotayotganda, turganda, kiygandagi duolar bor. Bilamizmi shularni? Demak, shayton mana shu ikkita narsada sherik bo'ladi insonga. Mol dunyosida va farzandlarida. Shaytonni mana shu qilgan osiyligi Alloh taologa qilingan birinchi isyon, birinchi gunoh shu bo'ldi. Demak, birinchi gunoh kibr bo'ldi. Kibr, mana aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir kishi kelyaptiki, Rasululloh, mana ko'ryapsiz, Alloh meni chiroq qilib yaratgan. O'zim boshqalardan chiroyli bo'lib turganimda, kiyimim ham boshqalarnikidaqa bo'lishini xohlamayman. Chiroyli bo'lib turishini xohlayman. Shu kibrmi deb so'raganda payg'ambarimiz yo'q, kibr bu kibr emas dedi. Al-kibru batarul haqqi va g'amtun nas dedi. Kibr haq so'z aytilganda xo'p deb unamaslik va odamlarni mensimaslik dedi. Haq so'z Allohning so'zi bo'ladi, shayton unamadi, Odam alayhissalomni nima qilmadi? Mensimadi. Aytyapmiz, hamma o'zini ro'parasidagi odamdan balad deb biladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida, Rasululloh tirik paytida muhojirlardan birini quli ansorlardan birini quli bilan suv talashib urushib qoladi. Ya'ni muhojirlar, ansorlar bu insonlarning eng bir afzal toifalari. Rasulullohning yoniga bir tayoq bo'lgan kishilar, yordamchi bo'lgan kishilar. Shunda haligi ansorning quli ya alal ansor deydi. Ey ansorlar deydi. Muhojirlar quli ya alal muhajirin, ey muhojirlar deb turib, Makkaliklar Madinalarda tavakkashlik o'tib qolishadi. Kimlar bular? Sahobalar bular. Rasululloh tirik turgan davrdagi sahobalar. Shunda munofiqlarga bu berdi. Ana shu Abdulloh ibn Ubay aytdiki, ana ko'rdinglarmi dedi. Fursatni foydalanishni qarang, fursatdan foydalanishdi. Bu muhojirlar hech narsasi yo'q, qip-qizil gaday bo'lib Makkadan kelganda bag'rilarga oldinglar, joylarni berdinglar, ovqatlarni berdinglar, uylarni berdinglar. Mana endi o'zingizlarga daf qilyapti deb turib, munofiqlarga nima bo'ldi? Bahona bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tez yetib keldida, "Da'uha fa innaha mumtina" dedi. Bu tarafkashlikni, millatchilikni qo'yinglar. Albatta bu dedi, juda bir xunuk narsa dedi. Men sizlarni ichingizda turib shunaqa qilasizlarmi dedi. Mendan keyin bir-biringlarni bo'yningizga qilich uradigan kofirlarga aylanib ketmanglar dedi. Asli nima? Kibr. Arablarni dushmanlar aldashdi. Sizlardan payg'ambar chiqqan, oxirgi payg'ambar sizlardan chiqqan, islomni dunyoga tarqatgan sizlar, sizlar azizsizlar, arablar arabligi bilan faxrlandi. Turklarga keldi dushmanlar, turklarga aytishdi. Sizlar Usmonli turklar, sizlar Mononchi yil imperiya bo'lib turgansizlar, dedi. Turklarni tashlagan qishloqdan olib qo'yishdi. O'zbeklarga kelishdi. Sizlardan Buxoriylar chiqqan, Termiziylar chiqqan, falonchilar chiqqan dedi. Bularni ham qo'ltiqqa supurkab tashlaga chiqarib shotini olib qo'yishdi. Endi bunisi men Buxoriyman deb turibdi, bunisi men turkman deb turibdi, bunisi men Qurashiyman deb turibdi. Lekin eslasin-da shular, bularni nima aziz qilgan edi? Kim edi bular? Arablar kim edi-yu, turklar kim edi, bu o'zbeklar kim edi? Dini bo'lmaganda hech narsaga arzimaydigan xalqlar emasmidi? Din ko'tarmaganmidi bularni? Dinni muhmal tashlab qo'ygandan keyin Alloh bergan kunni ko'rishyapti. Demak, dinni biz yo'lamaymiz, birodarlar. Bu dinni tabiat shunaqa ekanki, dinni mahkam ushlagan xalqni din o'zi bir yuksaklikka, azizlikka olib chiqaverar ekan. Odam alayhissalom olim bo'lib yaraldi. Odam alayhissalom yalang'och edi, keyin hashiyni bayladi, keyin anaqa bir kalta ko'tarib yurdi degan gaplar, birodarlar, bu haligi maymundan yaraldi deganlarning gapi bu. Ularni bilmadik, lekin biz otamiz Odam alayhissalom olim bo'lib yaraldi. Kiyimli bo'lib yaraldi. Alloh taolo hamma narsani o'rgatib, birdaniga olim qilib yaratdi. Mana Odam alayhissalomga Alloh taolo ilmni o'zi o'rgatdi. Shis alayhissalom otasidan shu payg'ambarlikni ilmlarni oldi, lekin hammasini olib qola olmadi. Sabab Shis alayhissalom nimaga hammasini olib qola olmadi desa, odamdan odam dars oldi. Shuning uchun hammasini olib qola olmadi. Odam alayhissalom Alloh taolo biling dedi, biluvchi bo'ldi. Yer yuzida hali Odam alayhissalomdaqa ilmga ega bo'lgan odam bo'lmaydi, birodarlar. Va allamal adam asma kullaha. Jamiki narsalarning ismlarini Alloh taolo Odam alayhissalomga o'rgatdi. Biling dedi, bo'ldi, bildi. Lekin Shis alayhissalom nima qildi? Ustozdan shogird o'rgangandaqa o'rgandi, shuning uchun hamma ilmni olib qola olmadi. Birinchi kunidayoq hamma narsalarni bildi. Odam alayhissalomni Alloh taolo tiriltirib, farishtalarga borib, ana bu farishtalarga borib, assalomu alaykum deng dedi. Demak, bu salomni kim o'rgatibdi? Assalomu alaykum dedi. Odam alayhissalomning gapirgan tili arab tili deydi. Bu ana shu sahih hadislarda bunga bir hujjatlar bor. Va alaykasalom va rahmatulloh deb farishtalar javob berishdi. Shunda Alloh taolo, ey odam, bu seni tahiyyang va zurriyotingning tahiyyasi dedi. Demak, Qalaysan emas. Assalomu alaykum. Bu ana shu jannatiylarda tahiyat hisoblanar ekan. Alloh taolo nimani o'rgatdi? Ibn Abbosni keltirgan mana rivoyatlarida Alloh taolo Odam alayhissalomga osmon yerdagi hamma narsa, tog', daraxt, tosh, hayvon, suv, osmon, yer, hamma narsani ismi. Yer yuzida bormi shu narsani hammasini atini biladigan. Bizga bitta tosh ko'rsatsa, bu tosh deb bilamiz. Lekin uni qanaqaligini mutaxassislari biladi. Bu daraxt deymiz. Biz hamma daraxt atini bilmaymiz. Odam alayhissalom hamma daraxt atini bilgan. Bizi otamiz shunaqa olim bo'lgan, birodarlar. Bizi otamiz shunday bir bilimdon bo'lgan. Bizi otamiz aziz bo'lgan. Allohga qulchilik qilgani uchun aziz bo'lgan. O'z-o'zidan aziz bo'lib qolgan emas. Ulamolardan biri aytadi, inson o'zini Allohning ibodatini qilishlikdek ish bilan boshqa o'rinda aziz qila olgan emas. Inson o'zini aziz qilmoqchi bo'lsa, Allohning ibodatini qilsin. Bundan ortiqcha azizlik bo'lmaydi. Endi inson o'zini xor qilmoqchi bo'lsa, Allohga osiy bo'lsin, undan ortiq xorlik bo'lmaydi insonga. وعلم آدم أسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Farishtalar nima deyishgan edi? Odam Alloh taolo xalifa yarataman deganda. Yarataversin, kim yaratsa ham baribir biz bilimdonroq bo'lamiz, biz aqlli bo'lamiz, Allohga yaqin bo'lamiz deganmidi? Alloh taolo Odam alayhissalomga ana shu narsalarni ismlarini o'rgatib turib, farishtalardan so'radi. Sizlar shunaqa bilag'on bo'lsanglar, ya'ni farishtalar ham o'ziga nima qildi? Baho berishib qo'ydi. Bizga Alloh baho bersin. Ular aytishdiki, Qolu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Parvardigor, sen o'rgatgandan boshqa narsani bilmaymiz. Albatta sen biluvchi bo'lgan zotsan dedi. Shunda Alloh taolo aytdi: "Ya Adam anbihum bi asmaihim." Aytib qo'y bularga dedi. Nechinchi marta? 6-marta arz qilyaptimi? Ilmni ham berib qo'ydi. Shuncha yil Allohning ibodatini, xizmatini qilgan farishtalarga bermagan ilmni berib, ularning oldida bilimdon ham qilib qo'ydi otamizni. Demak, Odam alayhissalom o'rgangan narsasi ilm bo'ldi. Ilmga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi. Falamma anbahum bi asmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu g'aybas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ularga ana shu narsalarni ismlarini aytib bergandan keyin Alloh azza va jalla farishtalarga aytdi: "Axir men sizlarga aytmaganmidim? Men sizlar bilmagan narsalarni, sizlar berkitgan narsalarni, g'oyib osmondagi narsalarni hammasini biluvchiman deb aytmaganmidim?" dedi. Alloh farishtalardan ilm bilan Odam alayhissalomni aziz qildi. Oyatlarda tushunmaymiz agar mana shu qissalarni o'rganmasak. Sababi nuzullar bor, ularni o'rganmasak Qur'onda tushunmaymiz. Payg'ambarimizning tarixi, payg'ambarlarning tarixi, bularni o'rganmagunimizcha Qur'onning katta qismidan bexabar qolib ketamiz. Odam alayhissalom jannatda bir muddat yolg'iz yashadi. So'ngra Odam alayhissalom uxlayotgan paytda chop qorg'alardan bittasini olib Alloh taolo Havvoni yaratdi. Astagfiru billah. Ya ayyuhan nasu ittaqulloha allazi xalaqakum min nafsin wahida. Sizlarni bitta nafsdan yaratgan Allohdan qo'rqinglar ey insonlar deyapti. Bitta nafsdan. Demak, ayol kishini Havvo onani inson Odam alayhissalomni chop qovurg'asidan olib yaratdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, ayol kishini to'g'rilayman deb harakat qilmagin. Chunki u qiyshiq qovurg'adan yaralgan. To'g'rilayman desang sindirib qo'yasan. Tek qo'ysang qiyshiqligicha qolaveradi dedi. Demak, siz bilan biz aytgandaqa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha onamiz bilan ozgina kelishmovchilik bo'lib qolgan paytda Abu Bakrni qozilikka olib kelgan ekan. Otasini, Abu Bakr Siddiqni. Qani Rasululloh bilan kelisha olmay qolgan ekan. Shunda Abu Bakr Siddiq o'tirganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga qarab, birinchi siz gapirasizmi yoki men gapiraymi desa, siz gapiring, faqat to'g'risini gapiring degan ekan. Abu Bakr Siddiq bir shapaloq qo'ygan ekan qizini. Shu bilan rozi bo'lib tutgan ekan. Ya'ni Oysha onamizdek ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam deb zotga qarab turib, siz gapiring, men faqat to'g'risini gapiring deyapti. O'sha uchun payg'ambarimiz aytgan, "Xoyrukum xoyrukum lil ahliyya va ana xoyrukum lil ahliyya." Sizlarning ichingizda eng zo'r kishilaringlar ayollariga yaxshi muomala qilganinglar dedi. Endi men sizlarning ichingizda ayollarga yaxshi muomala qilganlarning eng yaxshisi menman dedi. Bizda ayolga yaxshi muomala qilish nimani belgisi bo'lib qo'ygan? O'g'il bolalar. Bu payg'ambarimiz aytayapti bu narsani. Ayolingga yaxshi muomala qilgin deydi. Odam alayhissalom uyg'onib qarasa, yangi bir maxluq turibdi. Kimsan dedi. Dedi, ayolman dedi. Nimaga yaralding? Seni jufting bo'lish uchun dedi. Shunda farishtalar Odam alayhissalomni sinamoqchi bo'lib, kim bu deb so'raganda, Havvo deb javob berdi. Nima uchun Havvo? Chunki tirik narsadan yaratilgan. Qovurg'adan yaratilgan. Mana Abu Hurayra rivoyat qilgan hadisda quyidagi ma'nolar bor. Ana shu ayollarga yaxshilik qilinglar, qiyshiq qovurdan yaralgan, to'rlayman desa sindirib olasizlar, tashlab qo'ysanglar qishligicha qolaveradi. Ayollarda ko'proq aql emas, otifasi boshqaradi. Mana sahih hadislarda keltirilgan Havvo onadan keyin yaralgan ayollarning eng go'zali Sorra deyiladi. Ya'ni dunyoda yashagan ayollarda, dunyoda yaralgan ayollarning eng chiroylisi Sorra. Kim ayoli edi? Ibrohim alayhissalom. Nima uchun? Nima uchun Havvo onadaqa chiroyli emas? Chunki jannatda yaratilganda, jannatda xunuk narsa bo'lmaydi, birodarlar. Va qulna ya Adam uskun anta va zawjukal jannata fakula minha ragadan haythu shi'tuma va la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minadh zolimin. Subhanalloh, Alloh taolo Odam alayhissalomga aytdi: "Ey Odam, sen va ayoling mana shu jannatda xohlagan joylarda xohlaganda yashanglar, faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar. Mana shu daraxtdan yemanglar, zolimlardan bo'lib qolasizlar." Va aytdi yana: "Inna hada aduwwun laka va li zawjika fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Inna laka alla tajua fiha va la tara va annaka la tazma fiha va la tadha." Bu bitta daraxt dedi. Bu bitta dushman dedi. Ya'ni oddiy narsa, ikkita narsa. Bu dushmaning dedi. Seni va ayolingni jannatdan chiqarib olmasin dedi. Jannatda och qolmaysan, yalang'och qolmaysan, chanqamaysan, qiylamaysan dedi. Endi qarab turing. Holat shu. Bitta man qilingan daraxt, bitta dushman, jannatda hech qanday muammo yo'q. Och qolmaysan, yalang'och qolmaysan, chanqamaysan, boshqa narsa bo'lmaydi. Endi iblis Odam alayhissalomni aldab qo'ydi. Nima bilan aldadi deng? Nima bilan aldadi? Kerakmidi unga u narsa? Har xil rivoyatlar bor. Iblis jannatdan chiqib ketgandan keyin kirganligi hali tovus qanotida, ilon ichida, vallohu alam kayfiyatini, lekin Alloh taolo izn berdi, Odam alayhissalomni imtihon qilish uchun kirdi iblis. Kirdida ularga aytdi. Astagfirullah, ma nahakuma robbukuma an hadhihi shajarata illa an takuna malakayn aw takuna minal khalidin va qasamahuma inni lakuma laminan nasihin wa dallahuma bighurur. Ana akalar o'sha yerda boshlandi. Kelib aytdiki, bilasizlarmi Robbinglar nimaga mana shu daraxtni mevasini yemanglar dedi sizlarga. Sizlarni farishta bo'lib qolmasliklarini xoladi yoki abadiy yashaydiganlardan bo'lishlarni xolamadi. O'shuning uchun yema dedi. Boshqa oyatlarda keladi, sizlarga abadiy mulk va abadiy hayotni beradigan daraxtni ko'rsataymi dedi. Subhanalloh, Allohning taqdiri. Jannatda bo'lsang, abadiy mulkni nima kerak bor degan keladi-da. Pulni nima kerak bor u yerda? Jannatda bo'lsang, o'lim yo'q bo'lsa, abadiy hayotda nima kerak bor? Kerakmi shu ikkita narsa? Hayotda ham qarang-da, oshiqcha narsa ham kerak emas o'zi odamga. Mana roza tutyapmiz, ba'zida uxlab qolsak, yo'q, hech narsa bo'lmagandek. Bir mahal ovqatlansak ham kunimiz bo'lar ekan, o'taverar ekan. Demak, oshiqchasi birodarlar, u oshiqcha joyga borar ekan. Ovqatda oshiqchasi kerak bo'lmagandek, dunyoda ham oshiqchasi kerak emas o'zi. Nima kerak? Tom kerak, kiyim bosh kerak, bitta mashina kerakdir, kunlik tirikchiligingiz kerak. Oshiqchasi nima kerak bor? Buzuq bo'pti, yerdagi odamlarimiz necha ming yillar o'tib ketdi, shaytonimiz aldab qo'yapti. Otamizni qanaqa qilib aldagan ekan? Alloh azza va jalla aytib qo'ydi, mana dushmaning dedi. Mana jannat dedi, mana daraxt dedi. Hozir ko'payib ketgan endi. Lekin subhanalloh, insonda aqli noqis ekanda, ojiz ekanda. Hali mamnun marg'ub degan so'z bor. Man qilingan narsa doim jozibador bo'ladi-da. Mumkin emasmi shu qanaqa ekan degan narsani shayton nima qilaveradi? Yaxshi emas. Aytib qo'yaylik. Alloh qilma dedimi, demak yaxshi emas. Ming chiroyli qog'ozga o'rab, chiroyli upakovka bilan chiroyli qilib reklama qilib berayotgan bo'lsa ham yaxshi emas u narsa. Odam alayhissalom ana shu man qilingan daraxtni yedi, kiyimi yo'q bo'lgandan keyin Odam va Havo yalang'och bo'lib qolishdi. Ungacha birodarlar kiyimi bordi Alloh taolo bergan. Avratlar yopilib turar edi. Kiyimlar yalang'och bo'lib, yo'q bo'lib, yalang'och bo'lganda qochib qoldi Odam alayhissalom. Jannatda qochib qoldi. Shunda Alloh taolo: "Ya Adam, atafirru minni?" "Ey Odam, mendan qochyapsanmi?" degan ekan. Desa, Parvardigor, uyalganimdan qochyapman degan ekan. Demak, hayo iymonning belgisi. Hayo iymon shoxchalaridan bitta shoxcha. Imom Buxoriyda keltirilgan hadisda laula hawa lam takhun unsa zawjaha. Agar ayoli bo'lmaganda Odam alayhissalomga nima qilmas edi? Shunday mushkula bo'lmas edi. Birinchi mana Havvo yedi deyiladi, keyin odamga taklif qildi, odam yedi deyiladi. Odam alayhissalom qilgan xatosini tushungandan keyin Robbisiga duo qildi. Robbana zalamna anfusana va in lam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal xosirin. Parvardigor, biz o'zimizga zulm qildik. Agar sen bizni kechirmasang va bizga rahming kelmasa, albatta biz ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolarmiz. Alloh azza va jalla hukm qildi. Ihbitu min ba'dukum li ba'din aduwwun va lakum fil ardi mustaqarrun va mata'un ila hin. Jannatdan chiqinglar hammanglar. Biringlar biringlarga dushman bo'lgan holatda. Albatta yer yuzida vaqtincha yashaydigan joy sizlarga dedi. Esimizdan chiqmasin akalar. Ilahin deyapti, ma'lum bir vaqtgacha yashaysizlar deyapti. Bar chiqib ketamiz dunyodan. Ostanovkada o'tiribmiz. Kimiki burun, kimiki keyin keladi, hamma chiqib ketamiz, lekin chiqib ketishimizni esdan chiqarib qo'yganda ko'p xatoli yo'l qo'yib qo'yamiz. Qala fiha tahyawna va fiha tamutuna va minha tukhrajun. Yerda yashaysizlar, yerda o'lasizlar va yerdan qaytadan tiriltirib chiqarib olamiz sizlarni. Alloh taolo Odam alayhissalomga tushirdi va kalimalarni o'rgatdi, osiyni duosini kechirdi. Odam ham gunoh qildi, iblis ham gunoh qildi. Farqi nimada bo'ldi? Odam tavba qildi, iblis o'jarlik qildi. Shuning uchun la kabira ma istig'for va la sag'ira ma isror ulamolar aytadi. Istig'for bo'lib tursa katta gunoh ham qolmaydi. Lekin o'jarlik qilinsa kichkina gunoh ham qolmaydi, kattaga aylanib ketadi. Demak, Alloh taolo istig'for qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Ibn Abbos rivoyatlarida keltiriladi, Odam alayhissalom Hindga tushdi, Havo Jiddaga tushdi, Arafotda uchrashishdi. Shuning uchun Arafot deyiladi ana shu joy, tog'ning ismi, joyning ismi. Ya'ni bir-birini nima qilishlik? Tanishlik yoki uchrashishlik, topishlik. Hadislarda keladi, Odam va Havo yerda yashab ko'paydilar. Imom Tabariyda keltirishicha, Havo 40 ta bola tug'ib berdi. 20 marta tuqqan ekan. Har tuqqanda bir o'g'il, bir qiz tuqqan. Bu Imom Tabariyda kitobidan olingan. Birinchi farzandlari Qobil va Qulaym. Bir o'g'il, bir qiz tuqqan ekan. Qobil va Qulaym ana shu oxirgi farzandi Abdul Mughis va Ummul Mughis deb keltirilgan ekan. Bir o'g'il, bir qiz tuqqan har safar. Ibn Hibbondan keltirilgan Abu Zar G'iforiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raydi. Rasulullohni avvali kimdir so'raganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Odam dedi. Abu Zar G'iforiy nabiy va rasulmi deganda ha deb javob berdi. Demak, Odam alayhissalom o'zining farzandlari uchun ham payg'ambar, ham nabiy o'rnida bo'lgan birodarlar. Inshaalloh keyingi suhbatda ana shu yer yuzida qilingan birinchi gunoh Qobil qissasi va agar ulgursak, Shis Idris alayhissalomning qissasini gaplashgan bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.